Assalomu alaykum. Nima uchun ham UZI ham fibroskan qilish kerak? Birinchi o'rinda bemorlarimizga ultratovush tashxisotini o'tkazishimiz kerak. Qabulimizga bemorlar tayyor fibroskan bilan keladi va jigar holati ma'lumotni shifokordan so'raydi. Fibroskanning o'zi jigar holatini to'liq yoritib berish uchun yetarli emas. Birinchi o'rinda ultratovush tashxisotini qilish kerak. UZD, jigar UZDsi nimani bildiradi? Birinchidan jigar o'lchami, jigar kattalashganmi, kichkinalashganmi, jigariga kiradigan tomirlarni ko'rsatib beradi. Ya'ni vena porta, vena linalis yoki vena cava inferior degan tomirlarni aniq millimetrda ko'rsatib beradi. Bu juda ham muhim. Mana kichkina misolda aytsak, ikkita bemor bor, ikkita bemorda ham sirroz tashxisi qo'yilgan va ikkita bemorda ham qorinda suv yig'ilgan, assit. Va nima sababli assitni bilish uchun albatta qon tomirlarini biz solishtirishimiz kerak. Agar virus hisobiga rivojlangan assit bo'lsa, unda portal vena kengayadi, qoratalo venasi kengayadi, lekin va qorataloni venasi, lekin pastki qovak vena tomirlari o'zgarmaydi. Agar bemorda yurak kasalliklari sababli qorinda suv yig'iladigan bo'lsa, bu bemorimizda nafaqat ikkita tomir, ya'ni 3-tomirimiz, shu pastki qovak tomiri ham kengayishi mumkin. Va shu UZIda shu tomirlarga qarab biz birlamchi tashxisni qo'yishimiz mumkin. Yana ultratovush tashxisoti jigar ichida hosila bor yo'qligini ham aniqlab berishi mumkin. Agar hosila aniqlangan bo'lsa, bu ikkinchi etapda biz MSKTga yoki jigar tomografiyasiga yuborishimiz kerak bo'ladi. Buni chuqur o'rganish uchun. Ultratovush tashxisotida jigar to'qimasini zichligini bilishimiz mumkin. Uni shifokor vipiskasida yozib beradi. Ya'ni shunaqa holatlar bo'ladiki, bemorda jigar sirrozi tashxisoti qo'yildi, qorinda suv yig'ildi, lekin UZIni vrach o'zida yozib bergan jigar ichidagi holat yozgan holati umuman sirrozga to'g'ri kelmaydi. Biz bemorga analizni topshirtiramiz va shu analiz bilan ultratovush natijalari bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Agar to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, biz qo'shimcha fibroskanni ham o'tkazishimiz mumkin. Agar bemorimizda qon tomirlari noto'g'ri joylashgan holati bo'ladigan bo'lsa, bu yoshligidan jigarda o'zgarishlar rivojlanib keladi. Bu holatda hipertenziya, ya'ni qon bosimi pastki qismda oshgani hisobiga jigarda o'zgarishlar boshlanadi. Mana jigarda sirroz berishi mumkin, qorinda suv yig'ilishi mumkin, lekin bizga fibroskan ko'rsatadi jigar to'qimasi yaxshi holatdaligini va bunda bizga fibroskan qo'shimcha ma'lumot beradi. Qaysi holatlarda fibroskanni o'tkazmaslikka tavsiya etiladi? Nima uchun birinchi ultratovushni o'tkazish kerak? Agar bemorda jigarida katta kista bo'ladigan bo'lsa, bu fibroskan uchun qarshi ko'rsatma deb hisoblanadi va shuning uchun birinchi o'rinda UZD qilamiz, keyin fibroskan.